Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Mana yana o'sha o'zimiz buqachalar o'tlarini solib, qarov yana boshlandi. Bugun 29-dekabr. Mollar, xudo xohlasa, уже o'zimiz sinovdan o'tdi. Mana 5-kun. Zo'r mollar. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Mana qolgan mollarimiz ag'da nimada yotishibdi, panada. Mollar, xudo xohlasa, zo'r, birorta kasali yo'q. Holatlari вообще четкий. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Narx.